60. 14-nji o'rinda. Menga alam qilmaydimi? 17 milliard so'mga stadion qilib bersam, oymoy oyligini bersam, eng kami 10 million oylik olasan. Adachi bo'lmasa, men aytaman, dalaga chigit eksang paxta bo'ladi. Institutga talaba kelsa, doktor bo'lib chiqadi, yo o'qituvchi bo'lib chiqadi, yo boshqa bo'lib chiqadi. Futbolga pul bersang, yetkazib kelaversin. Nimaga pul berishim kerak ularga? Alam qiladimi? Eng yomoni bu 100% homiylik bo'ladigan, homiylik bilan bo'ladigan narsa-da. U homiylik qiladiganga ham sal kamanda yaxshi bo'lib tursa, chedisang keyin homiylik qiladi. 14-nji o'rinda yetkazib kelaversang, meni homiylik qildisang, aytadimi kimga? Qilyapti hokim degan savol bo'ladimi? Menga shu alam qildi. Oxiri ikki oy gaplashmay qo'ydim ularga. Gaplashinglar. Kerak emas menga bunaqa futbol. Endi yaqinda yana baribir mayarim atishib, yana pul berdim. Endi mana ikki safardan beri, uch safardan beri sal 14-nji o'rinda 10-nji o'rinda chiqib qoldi. Men aytayapman, har o'yiningda 100 milliondan gonorar beraman deyapman. To'g'rimi? Yo'qmi? Oladigan oyligingdan tashqari 100 milliondan mukofot pul beraman agar yutib kelsang deyapman. Mana yutib keldi anovi Metallurg yutib keldi. Mana mashinada o'zida, mashinada tili bo'lsa, aytsin 100 million pulni qopim olib kelib berib qo'ydim mana mukofot pulini. Kechagina yana bittasi o'ynab keldi. Вчера 280 million, taymi? 280 million kecha mana Navbahorda o'yindan oldim. O'zim kela olmadim, mo'vunimni jo'natib 280 million naq pulda borib berib keldi. Telefonda gaplashib olmasdim, kuch quvvat dedim. Agar Navbahorda yutsang, yana 100 million pulman boramasdi degan bo'lsa, endi 0-1 yutkizib qo'yishdi. Kamanda yaxshi o'ynadi. Endi bilmadim, yaxshi o'ynadimi? Menga menda ma'lumot bo'yicha yaxshi o'ynamadi dedi. Yutganda yana berardim. Men ham natija bo'lsa beraman, lekin natija bo'lmasa nima berishim kerak? Harakat qilish kerak ular ham. 10 million oylik kichkina oylik emas endi. 10 million oylik odam hamma yo'g'ini yig'ishtirib, mehrini berib o'ylash kerak shunda, ko'rasizmi? Novvosinga nima qilish kerak ular? Faqat futbolda o'ylash kerak. Yo'q. Bunaqa narsa yo'q. Shuning uchun yana aytayapman. Sizlarga ham shu oyligini yana qaytadan ko'rib chiqamiz. Eng kamida eng yoshingizdikini 500 ming so'm qilib beraman. Bu tartib shunaqa o'zi. Sizlar bu aytgan narsangiz o'zi